Har kim ko'rmas ortimdagi izlarni, kulgan yuzim yashirar edi sirlarni. Tug'ilganimdan sinovlar qarshi oldi, ba'zan hayot meni yerga urib soldi. Ko'p tunlar o'tdi sukut bag'rida, orzularim qolardi yurak qarida. Qo'llarim bo'sh, ko'nglim to'lar amon, oldimda turgandi uzun sinov maydon. Lekin sinmadim, egmadim boshimni, yo'qotmadim hech qachon ishonchimni. Vaqt o'tarkan hammasi o'zgararkan, sabr qilgan odam bir kun yutarkan. Kecha bilan buguning farqi katta, bu hayot yozdi meni boshqa taqdirga. Bugun boshqa menman, kechagi emas. Ko'zlarimda endi umidsizlik yo'q hech. Ortimda qolgan qora kunlar juda uzoq, oldimda porlaydi yangi yorug'lik. To'g'riyam qildim, lekin qayta turganman. O'g'itlardan kuch olib ulg'aganman. Kecha bilan bugun orasida yo'l uzun, bugun qalbimda yonar yangi bir quyoshi. Hayot asta sekin iziga tushdi, mehnatlarim birin ketin hosil berdi. Oldin armon edi, bugun maqsadlar. Qiyin kunlar berir menga saboqlar. Kimdir ko'rmas bosib o'tgan yo'llarimni, faqat o'zim bilaman ikki janglarimni. Bugun turibman mustahkam tog'da, sinovlar ham qoldi o'rta jangda. Shukr qilaman bosib o'tgan yo'limga, qiyinchilik kuch berdi bugungi kunimga.